Assalomu alaykum, azizlar YouTube kuzatuvchilari, Viagomiz Toshkent kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa, Viagomiz доставка larimizni yana davom ettirmoqdamiz. Bugungi manzilimiz Oqqo'rg'on tumaniga hozir 1,5 tonna mana упаковка lilarni оптом chi, ya'ni gul sotadigan, ko'cha sotadigan insonlarga, tadbirkorlarimizga yuboryapmiz ulgurji narxda. Xudo xohlasa, mana доставка larimiz davom etmoqda. Hozir 4 tonnaga заказ olganmiz, 1,5 tonnadan hozir mana yuklab, доставка qilish jarayonlaridamiz. Bizni manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida. Toshkent shahar hamda Toshkent viloyatlari bo'yicha доставка larimiz mutlaqo tekin. Bundan tashqari, Kaliforniya chuvalchanglarni sotuvda bor. Bu ham ulgurji narxda hamda hozirgi kunda imtiyozli kreditlar asosida ham 33 milliondan 50 million so'mgacha imtiyozli kreditlar asosida Kaliforniya chuvalchanglarni xarid qilishingiz mumkin. Bemalol o'rgatamiz mana shu sohani. Chorvasi bor insonlarga, fermerlarimizga tavsiya qilib qolamiz. Chiqindisiz texnologiya, ya'ni organik mahsulotlarni hammasini qayta ishlab, biogumus holatiga keltirib, sotuvga chiqarsangiz bo'ladi. Butun respublika bo'yicha hamda qo'shni davlatlarga ham hozirgi kunda talablar bo'lyapti, eksport yo'nalishi ham bor. Mana hozir заготовка larni sekin astalik bilan qilyapmiz hamda yangi reaktorlar hosil qilyapmiz. Bu bitta joyimiz, bundan tashqari yana to'rtta joyimiz bor. Ularda ham ish faoliyatlarimiz davom etmoqda. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol biogumus доставка qildirishlaringiz mumkin.